İşte arça şekilde akıp terilgen, uklonlar berilgen. Sizi bizde baniyalarımızda gerekirse vagonka kokulmagan, akamız bana şu molxonanın poliga vagonka kokuştular. Var mı bana onaka teşik köyler koladı. Bu yan plusge. Yok ki tahminen 80 milyon plus minus harcat ketgan. Mana ketdi. Mana bu yoqdan to'g'ri kanalizatsiyaga keladi. Ko'rdingizmi? Vagonkamizni o'zi 10 million so'mga aylanibdi. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Navbatdagi molxona proyektini sizlarga Sho'rchi tumani Bunyodkor mahallasi Odil akamizni xonadonidan o'zimizni obunachi akamizni qurgan chiroyli dizayndagi va ixcham variantdagi molxonani sizlarga taqdim etamiz. Bugungi molxonamizda uzunligi 18 metrga, eni 6 metr. Oldi tomon polni ochiq, ikkinchi qavat ham ochiq. Ikkinchi qavatda balandroq qilganlar, sababi baland qilganingizda yemish ko'proq ketadi. Bu molxonalarni boshqa molxonalarga ajratib turadigan jihati, hozir men sizlarga birin-ketin tanishtirib o'tib ketaman. Undan oldin esa obuna bo'lmaganlar obuna qilib qo'yasiz. Like bosish esdan chiqmasin. Oxirida mana shu molxona yuzasidan savollar bo'lsa, albatta izoh qoldirib ketasizlar. Bu molxonani noldan qurilish ishlarini hammasini o'zlarining mahalliy ustalar qilgan. Ichida stiyashka, poliga g'isht terish, beton oxir, qo'yxona va mana yoqdagi senach yamalarda o'zimizda ustalar qilyapti. Muzrobotlik o'zimizda sheriklarimiz, ustalarimiz qilyapti. Videolarini juda ko'plab chiqarib boryapmiz. Hozir Oltinsoyga dravilka oborayotdim. Brat ola Sho'rchiga kirib, mana shularni ishlarini ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketayin deb kirdim do'stlar. Bu molxonani hozir men sizlarga birin-ketin tanishtirib o'tib ketaman. Nechta molga qanday joy qilinganini. Agar sizga mana shu proyektlar ma'qul kelsa, albatta foydalanishingiz mumkin. Yo bo'lmasa, molxona qurmoqchi bo'lgan do'stlaringizga proyektini yoki videolarini tashab qo'ysangiz bo'ladi. Molxonani oldi ko'rinishi. Endi nima uchun boshida did bilan qurilgan deb aytdim. Ba'zi insonlar uy tugul molxona qursa ham did bilan quradi. Sababi ertaga mana shu mollarni boqayotganda ham mazaxi boqadi. Eslaringizda bo'lsa, bir 2 yil oldin Angordan Saidul akamizni molxonasini chiqargandik. U akamiz ham har bitta qilingan ishni sinchiklab, did bilan, sifat bilan qilib, hozirda mana shu molxonalarda mollarni sotib, yaqinda damaz oldilar. Umidjon nasib qilsa yaqinda yana mol ko'paytiramiz deyaptilar. Bu akamizni endi qarang, stoyka oddiy, mana shu stoykaga bitta e'tibor berasiz. To'rburchak emas, aylana emas, shestigrand, ya'ni 6 qirrali qilib apalavka yasab, mana shu har bitta stoykani qilganlar. Buni qarangda endi. Oddiy birinchi stoykadan boshlaymiz. Hali videoni men ichkari tomonlardan sizlarga yetkazaman va shu qo'yil qolasiz. Agar qo'yil qolmasangiz, Umidjon bekor aytsin deysiz. Endi senach yamadan boshlaymiz. Senach yamamiz ham molxonani uzunligi bilan bir xil qilingan, 18 metr. Eni adashmasam biri 20 lar chiqadi. Oldi tomoni 1 metr 1.20 ikki apalavka baland qilib quyilgan. Bu tomoni 60 santimetr. Molxonani poli bilan tekis. Endi bu nima uchun? Bu qishda senach yopiladi, mana shu molxonani o'zida. Mana bu qo'yilgan turbalar tikka tepaga ketadi. Oldi qishda salafan qilinadi. Senach yama promoy molxonani ichida bo'ladi. Akamiz aytayaptilar, shunday olamiz, mana bu tomonga yem, somon, senach bilan aralashtirib, to'g'ri molxonaga nariyoqdan beramiz deyaptilar. Endi molxonani ichiga sekin-asta kirib kelsak, molxonaga o'zimizda har doim shu qilib yurgan arkali oxirlarimiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, oxirlarni chiroyli qilishibdi do'stlarimiz, gap so'z yo'q, qo'llari dard ko'rmasin. Poliga g'isht terilgan, mana pishgan g'ishtdan. Mana bu eng qiziq joyini o'zi oxirida aytaman. Poliga bitta baho berib ketasizlar. Oxirlarda avtomatik suv beriladigan holatda kanalizatsiyasi bor. Hozir mana shu yerda ko'llab turibdi. Keyin buni olib tashlasangiz, to'g'ri suv kanalizatsiyaga chiqib ketadi. Mana bu turbamiz bor, qo'yilgan. Mana bu sidikniki promoy chiqib ketadi nariyoqqa u, menimcha. Bu yo'q, go'ngami? Bu tomon. Ha, bo'ldi. Do'stlar, bunisi
Senasi ekan, promoy keldim-da, hozir oltin soy kelishim kerak. Siroshniga video qilayotganim uchun bolalardan ma'lumot so'ramasdan o'zim bilganimcha sizlarga yetkazyapman. Bunisi senasi ekan, i bunisi go'ngyami ekan. Mana bu siydi kanalizatsiya va suvni kanalizatsiyasi. Endi bu yerda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ta. 11 ta ho'kiz yoki sigir boqishga joy tanlanibdi. I mana bu yoqdan yemish olib kirishga yoki kirib chiqishga 1.5 metrlik yo'lak. Mana bu tomonda biri 20 lar yo'lak yana qopdi. Bu tomonimizga ko'rishingiz mumkin bemalol yurib mollarga yemish berib, yem berish uchun. Mana shu yerda o'ziga ham bemalol yemlarni taxlab qo'ysangiz ham bo'ladi. Qishda yemlarni yetib, mana yerga yemni taxlab, bemalol mana shu yerdan saqlasa bo'ladi. Endi molxonamizda patolak keladigan bo'lsak, strapl bosilgan ikki qavat stoyka. Mana shu oxirlarimizni to'g'risidan stoyka berilgan tepaga i oldi tomondan yana stoykalar. Ana endi sizlarga qiziq joy degani mana bu patolakni qarang nima qilishga. Ko'rinayotgan bo'lsa, siz bizni banyalarimizga kerak bo'lsa vagonka qoqilmagan akamiz mana shu molxonani poliga vagonka qoqishdilar. Nimaga desangiz, bitta pilus tomoni vagonkani kanovkasi bor. Mana bu yog'och o'zi quruq, kanovkadan tepada somon, beda taxlagan taqdiringizda ustiga yursangiz, pastga musur tushmasligi uchun vagonkani kanovkali variantini polni qoqib chiqdilar. Mana shu vagonkamizni o'zi 10 million so'mga aylanibdi. 8 millionga yog'ochini, 2 millionga usta haqqi bo'lib mana shu qoqib berish. Polni 10 millionga vagonkani o'zi tushgan, do'stlar. Endi stenalari shlaka blok oxirida aytaman nech pulga bu molxona tushganini. Stena shlaka blok kichkina shlaka blokdan terilgan. Molxonamizning balandligi adashmasam 2.5 lar bor. 2 2.30 dan baland. Molxonamiz. Mana. Juda ajoyib. Endi bu yerda 18 metrga 11 ta molmi desangiz, yo'q. Alohida mana shu yerga bo'rdoqqa qo'chqorlar boqish uchun esa joy tayyorlashdi bolalar. Mana shu yerda oxirlar qilingan, har bitta mol boshini sop yemish yeyish uchun va atrofi rishotka qilingan. Hozir oxirgi paslenni ish bo'lyapti, stiyashkani tugatishadi. Bugun xudo xolasa keyingi obek nimani qarasuvmi? Angor qarasuv. Qarasuv. Bo'ldi, Angor qarasuvda keyingi obek bo'ladi, uni ham sizlarga nasib bo'lsa yetkazamiz. Mansur akami? Bo'ldi, xudo xolasa nasib bo'lsa Rossiyadan turib i O'zbekistonda turli tumanlardan turib va qishloqlardan turib kuzatayotgan obunachilarimizda birin-ketin mana shu ishlarini i molxonalarni chiroyli sifatli qilib qilib berishyapti. Hozir ikkinchi qavatini ham ko'rsatib o'tib ketaman, ikkinchi qavatni ham qanday holatda qilishganini. Mana molxonamizda ikkinchi qavatiga chiqdik. Ikkinchi qavatda aytayapman 2000 dan oshiq bemalol somon presslar ketadi. Buni oldi tomonini yarmini shifer bilan yopib qo'yibdilar ekanmiz. Bu tomoni ochiq. Buni o'zi ochib taylasam bo'ladi, chunki yarim metr tashqariga chiqarib somonni menga o'xshatib taxlasangiz, ko'proq somon ketadi. Endi vagonkamizni ko'rsatib o'tib ketaman. Mana shovini ko'ryapsizmi? Past umuman ko'rinmaydi. Chunki kanovkasi bor. Tepada yurganingizda ham, yemish turganda ham pastga xashakda unda qiqimlari, changlar tushmaydi. Molxonamizda mana bu oldi baland tomoni kamida bir 280 larmi shunaqa bo'lgan. 280 pasi bir 30-25 santimetr uklon bo'lsa ham bu yerda bemalol yemish ko'proq ketishi uchun balandroq qilingan. Bir g'ish, tepasi yarim g'ish tumbalar berilgan. Ikkinchi qavatimiz mana aytganimizdek ancha yemish turadi. Akamizning o'zi uylarda yangidan qurgan ekanlar, mana molxona bitta, buyog'i dehqonchilik bor, zaborlar qilingan. Endi faqat buyog'iga to'lka molni bosish kerak, biznes qilish kerak. Hozir esimdan chiqdi, molxonaga qancha raxsat kelganini ham hozir pastga tushib aytib olaman. 210 sm kanalizatsiyagacha. Kanalizatsiyamiz 25 sm latok bemalol bitta lapatga sig'adigan holatda. Hozir shoflariga mana g'ishti archa shaklda qilib terilgan uklonlari berilgan. Endi telefonda ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadim mana. Uklon normal berilgan. Ko'p ham baland emas, i ko'p ham past emas. Ko'p baland bersangiz mol oldi oyog'iga og'irlik tushib, oyoqlar og'rib qoladi. Ko'p agar uklonni past bersangiz,
siydik ketmay ko'llab sasib ketadi deb ko'p kishi aytadi. Lekin mana shu g'ishlarni biz ko'p yildan beri gdeta karantindan buyog'i terib kelsak shuncha yildan beri o'zimniki ham turibdi, 4-yil ketyapti. Hali mana shu sasiganni yoki biron joyi ko'llab qolganini, cho'kkan joyini ko'rganim yo'q. Pastyanni men sizlarga video qilib chiqarib boryapman. Nima uchun? Sababi tagida zasibkasiga griyaz, buni noldan biz chiqara olmadik hozir. Griyaz to'shaganmiz. Ustidan mana shu sement bilan qumni 3:1 sement aralashtirib, buni terib chiqilgan suxoy holatda. Endi g'ishni terib bo'lgandan keyin mana bu qum bilan sementni ko'ryapsizmi? Bitta ikkita shoflari bor. Buni shofsiz qilib terish uchun g'ishni standartni kvadratni bo'lish kerak. Unaqa g'isht esa Surxondaryoda kamdan kam. Bari mana unaqa teshik joylar qoladi. Bu ham pilusga. Mana shu keladi. Mana shunday to'lib ketgandan keyin, mana ko'ryapsizmi? Hozir endi buni bir marta mana shunday qilib to'ldirib chiqishadi-da, keyin supurgi bilan yana kirmagan joyiga kirgizib chiqishadi, mana. Ko'ryapsizmi qancha ketyapti? Endi iloji boricha sizlarga yetkazib beryapman ma'lumotlarni, ko'rib bilib olasizlar. Tushunmagan joylaringizga yana kommentariyada izoh qoldirsangiz iloji boricha harakat qilamiz javob yozishga. Sababi biz ham ertadan kechgacha faqat ko'chada bo'lamiz. Mana ertalab soat 7 da chiqqan bo'lsak, Jarqo'rg'on, Qumqo'rg'on, hozir Sho'rchiga kelgan bo'lsak, endi kechgacha Oltinsoy boramiz, yana to uyga borguncha kech bo'ladi. Ertalabgacha video montaj qilamiz. Xullas, mana shunday holatda to'ldirib chiqiladi bu. Kirmagan joyiga supurgi bilan supurib, polni ustini tozalab chiqishadi. Mana shunday holatda supurib chiqqandan keyin usti toza bo'ladi. Undan keyin leyka bor-ku, suv sepiladigan. O'sha bilan suv to'kib chiqilganda mana bu shofidagi sement qum qotadi. Qotgandan keyin 1-2 kundan keyin bemalol suvni satillab to'kib, yuvib, undan keyin molni boqaversangiz bo'ladi do'stlar. Ana shunday holatda mana shu molxonamiz qurilyapti. Hozir 2-chi qavatini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Endi ko'p kishi aytadi, umidjon kamroq gapirib ma'lumotlar ko'proq bering deydi, lekin unga kam gapirsangiz ma'lumot berib bo'lmaydi. Agarda har bitta molga bittadan suv berish imkoniyati bo'lmasa, mana shu 11 ta to'la mol bo'lsa, shlang bilan suvni shuna qo'yib yuborasiz, narik chekkadan oxirimiz to'ladi, buyog'i suvni ichaveradi. Yem berish vaqti kelganda mana yerda probkasi bor. Qani buni probkasi? Mana yerda ekan. Uni biror narsa bilan olmasa men ololmayman xullas. Pichoq bilan olish kerak ekan. Mana shu ozroq yarim satil bilan ozroq suv qolsa agar, shunday probkasini olsa, to'g'ri kanalizatsiyaga chiqib ketadi bu. Ana shunday qilsangiz, ertaga oxirida yuvib olishga ham qulay, boshqaga ham, hammasiga juda ajoyib bo'ladi. Chunki uni rezini bor. Qatroq bo'lib qo'ygan. O'chib. Mana ketdi. Mana bu yoqdan to'g'ri kanalizatsiyaga keladi. Ko'rdingizmi? Hoppa. Ham go'ngizga suv ketib birdan chiriydi, ham oxirida suv qolmaydi. Mana 1 gram suv qolmaydi. Hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Maqtash emas, boshqa emas, lekin bolalarning qilgan ishini sifati. Zo'rdi zo'r deydi, yomondi yomon deydi. Boshqa iloji yo'q. Mana o'zlaringiz yana baho berasizlar. Bir tomcha ham suv qolmadi. Sababi stiyajga qilayotganda suv to'kib, bular uklonda olib kelishadi. Hammasi kitobdagiday. Odil aka to'g'rimi? Odil akamizni obnachimiz bo'ladilar. Akamizga gap yo'q. Maladis. Xudo xolasa duo qilasizlar. Yalang kelinglar mana shu yerdan. Ho'kizlarni video qilib sizlarga ko'rsataylik inshaalloh. Akamizni ham qo'ralari to'la mol bo'lsin. Niyat qilib mana shu molxonani quryaptilar. Hozir bor molni puli molxonaga ketdi. Endi nasib bo'lsa mana shu molga ishlaydilar. Mana Odil akamizni o'zlari. Xudo xolasa molxonani qurib qo'ysalaringiz, bu yilmi, yalang kelmi, nasib bo'lsa mol to'laveradi. Bunga gap so'z yo'q. Xudo ol qilim deyorsa hech narsa emas. Mana bu tomoni shefer bilan yopilgan, bu tomoni ochiq. Tepaga ham kamida bir 1.5-2 mingtalar
Yemiş bir malıl sığadı. Skat kıp, kışta sot sayan bölgede. Dostlar, molxonamızda ben şunday holatga kelib bitishiga salkam yoki tahminan 80 million plus minus xarajat ketgan. Agarda mana shunday molxona qurmoqchi bo'lsangiz, shunaqa pulni hisob kitobini olaverasizlar. Plus minus 80 million, chunki bu 1 yilda emas. 3 yil, 2 yildan oshiq vaqtda sekin-sekin qilingan va 2024 yilda bu molxonamiz bitdi. Bugun 25 iyun sanasi. Molxona haqiqatan juda ajoyib bo'lgan. Agarda siz qo'yxona kerak bo'lmasa, polni 18 metrga ham gideta bir 18 ta 17 ta molga joy qilaversangiz, o'sha ketgan pulingizga bemalol achimaysiz. Nasib bo'lsa 4 yillar. Endi 1 yilda foydasini chiqarmasangiz ham xarajat pulini, ha, ko'p yillardan nasib umri sherik bo'ladi. Mollarni boqib, mazza qilib qilaverasiz. Hozir akamiz aytayapti, "Umidjon, suv sistemani poyladik, chiqarmadik. Endi keyin sizdan keyin qilamiz" deyaptilar. Endi ustalarimiz har kuni zakazda, har kuni ishda. Men narsalar tayyorlaganman, men ham ko'chada o'sha suv sistemani qilishimiz kerak. Bu suv sistema qanday bo'ladi? Mana bu har bir ikkita molda orasiga 250likmi, 300likmi turbadan qilib, uklonlar berib, tepada bitta nima bo'ladi? Paplok. Bu suvni ichavergandan nariyog'dan suv keladigan sistema qilamiz. Xudo xolasa ularga ham obunib qo'ysangiz, ko'rib boraverasizlar. Rahmat barchangizga. Xullas, bugun Sho'rchidagi molxonamiz videolari sizlarga ma'qul keldi deb o'ylayman. Rahmat videolarni oxirigacha ko'rganingiz uchun. Bu videomizda qancha molxona qurmoqchi bo'lganlarga tarqatasiz. Usta xizmatlari, mana shunaqa molxona poliga berish, beton oxir, suv arka ishlari, shunaqa ishlarga ehtiyoj bo'lsa, Surxondaryo bo'yicha pastdagi raqamlarga aloqa qilsangiz, 2 ta 88lik raqam 0491 97 91 raqamlarga aloqa qilsangiz, ustalarimiz navbati bilan kelishgan holatda usta xizmatlari hammasi kelishgan holatda qilib berishadi. Bu yerda hozir usta xizmatlari narxlarini aytmayotganimiz sababi, chunki bu videoni kimdir bu yil ko'ryapti, kimdir yangi yil ko'ryapti. Bizni birinchi 3 yil oldin chiqargan videolarimizni ham ko'rib ko'ryapti-da. Bundan buyog'i narsa o'zgaradi. Shuning uchun aloqa chiqsangiz, nasib bo'lsa narxlar haqida to'liq ma'lumot beriladi. Rahmat barchangizga, sog' bo'lasizlar.